bir necha 10 yillar avval bu teatrda faqat komediya emas, dramalar ham sahnalashtirilgan. Sal chalkashlik bor-da, rejissorga bu sizlarga emas, aktyorlarga emas, ijroga emas bu. Shu muhabbat sahnasi to'g'ri, yetishmadi. U nima uchun Doniyorni tanlashga majbur bo'ldi? Hamma narsani Jamilani oqlash kerak bo'ldi. Sizlarni kelib turishingiz biz uchun juda ham katta maslahat maktabini o'taydi. Nega ochiq registrga o'tib ketyapsizlar? Chunki kamchiliklarimiz bilamiz-da, chunki o'zimiz bilmagan holda nimadir kamchilik qilamiz bari. Men chorasizman, hamma menga jahl qiladi. Ohangiga ham bog'liqdir-da, kulgili chiqishlik uchun. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, biz Madaniyat va Ma'rifat telekanali orqali efirga uzatiladigan ochiq namoyish ko'rsatuvini boshlaymiz. Biz bugun O'zbekiston davlat satira teatriga keldik va bu yerda hozirgina e'tiboringizga havola etilgan Jamila spektakli haqida suhbatlashamiz. Dalada bo'lsa yumush qaynayapti. Stansiyaga g'alla tashiydigan odam yo'q. Shunga keldingiz Jamila o'rog'ini qo'yib, araba haydasa degan edik, opa. Bu nima degani? O'rasman? Nima qildi, opa? Axir Jamila ot minishni biladi, otni tilini tushunadi. Yo. Ha, Sodiq o'g'limni urushga ketgani yetmaganday, endi Jamilani arava haydagani qo'yamiz deganing nimasi? O'rasman? Opa, sen bu to'g'ri tushuning. Faqat siz keldingiz emas. Qo'ydan ish keladigan boshqa ayollarni ham arava haydashga jalb qilyapmiz. Bo'lmaydi dedim, bo'lmaydi. Chingiz Aytmatovning bu asarini juda ko'p talqinlarni ko'rganmizda. Masalan, Qoraqalpog'iston davlat musiqali teatrini tomonidan sahnalashtirilgan spektaklni ko'rdik. Undan tashqari O'zbekiston davlat drama teatrida sahnalashtirilgan variantlarni ham ko'rdik. Umuman hamma rejissorning o'ziga xos talqini, o'ziga xos bir ko'rimlari va topilmalari bo'ladi-da. Shu ma'noda bugun rejissor Mansur Xoliqov tomonidan sahnalashtirilgan Jamila spektaklini Chingiz Aytmatovning mohiyatiga to'liqroq yetib borgan spektakl sifatida baholagan bo'lardim. Nimaga? Chunki bu yerda asosan Doniyor bilan Jamilaning muhabbati garchi birinchi planda turgan bo'lsa-da, lekin undan tashqari bolaning bir kechinmalari, bolani bir dunyoni qabul qilish, toza bir tuyg'ular bilan qabul qilish va Jamilani bu qadamlarini to'g'ri baholash va e'tibor bergan bo'lsangiz, ovulda yagona tushungan, ya'ni Jamilani qalbini anglagan bola mana shu spektaklda birinchi planga chiqarilganligini ko'rdik va buning uchun rejissorga alohida minnatdorchilik bildiraman, chunki boshqa insinirovkalarda aynan mana shu tuyg'ular, ya'ni Jamilaning xatti-harakatlarini bir baholashga oid tuyg'ular, ya'ni tushunchalar qoldirilib ketilardi-da, negadir tashlab ketilardi. Asosan ikkalasining muhabbatiga qurilardi. A bu yerda ijtimoiy jamiyatdagi hayot yashaydigan odamlarning munosabati va Jamilaning bir o'ziga xos bir qalbi ochib berilganligini ko'rish mumkin. Lekin rejissorga bir savolim bor edi. O'zbekiston davlat satira teatrida biz asosan satirik va yumoristik spektakllarni ko'rganmiz va mana shu teatrning o'ziga xos an'anasi bor-da. Mana shu an'anani buzib siz, ya'ni dramatik asar sahnalashtirdingiz. Bunga nima sabab bo'ldi demoqchiman. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rganimizdan benihoya shodmiz. Endi savolingizga keladigan bo'lsak, ochig'ini aytaman, O'zbekiston davlat satira teatri jamoasi, ijodiy jamoasi ham, umumiy o'sha jamoasi haligi qaysidir ma'noda rang-baranglikni sog'ingan. Endi to'g'ri, bir necha yillar avval, deylik, bir necha 10 yillar avval bu teatrda faqat komediya emas, dramalar ham sahnalashtirilgan. Buni ustozlarimiz juda ham yaxshi bilishadi. Lekin oxirgi mana shu deylik 10 yil, men endi o'zim bu teatrga kelganimga qariyb 13-14 yil bo'lgan bo'lsa, o'sha 10 yil, 15 yil mobaynida aytganingizdek, asosan ko'proq komediyaga, o'sha komediyani turli yo'nalishlarga, o'sha fars, bufanada deylik, satiraga yuzlanardik. Endi nima uchun aynan drama? Endi bu spektakl sahnalashtirilishdan oldin ham musiqali dramalar ham yaqin kelajak, yaqin o'tmishda sahnalashtirildi. Bundan keyin ham rejalarimiz shunday. Endi bilasizmi, bunga sabab
rejissyorni o'zi ham, rassomni o'zi ham, ijodiy jamoani ham toblab turadi. Aktyorni ham toblab turadi. Ya'ni o'sha bir xillikdan yoki faqat komediya, faqat o'sha komediyani yo'nalishidagi janrlardan emas, o'sha turli janrlarda agar ijod qilinsa, tomoshabin ham bugungi kunda mana shu bizda agar lokatsiyamizdan kelib chiqadigan bo'lsak, o'sha biz rayonimiz, o'sha atrofdagi tomoshabinlarni e'tiborga oladigan bo'lsak, ana shu tomoshabinlar ham faqat komediya emas, haliga aytganingizdek, o'sha drama, musiqali drama, turli janrlardagi spektakllarni ko'rish istagini bildirishgan. Mansur aka, sizni Sirdaryo teatrida Sarvoqomat Dilbarim spektaklini ham ko'rdik. Umuman Chingiz Aytmatov olami, Chingiz Aytmatov dunyosiga juda ko'p murojaat qilgansiz va mana bu yerga kelishingiz bilan yana Chingiz Aytmatovga murojaat qilyapsiz. Umuman Chingiz Aytmatov asarlarini mana sahnada talqin etishda bir qanday sir bor demoqchiman. Dunyoda yozuvchilar ko'p, lekin aynan Chingiz Aytmatov asarlariga murojaat qilishingizning sababi haqida qisqacha marhamat. Endi bilasizmi, bu muallif ga yana qayta-qayta murojaat qilishimizga sabab bu muallif ko'targan o'sha mavzu u qaysi davrda yozilishidan qat'iy nazar asosiy birinchi o'rinda o'sha insoniylik, qalb go'zalligi. U ertaga deylik 50 yildan keyin ham, endi nazarimda 100 yildan keyin ham bu mavzular nazarimda o'lmaydigan mavzular. Ya'ni Chingiz Aytmatov o'sha har bir qahramonida ichki qahramonini o'sha ichki olamini o'sha nozik bir o'sha torlarini chertishda va juda bir ham xalqchil ham sodda. Deylik, o'sha xoh oddiy tomoshabin o'qiydimi, oddiy o'quvchi o'qiydimi asarlarini yoki professional bir jamoa yondashadimi? Undagi o'sha oddiylik, o'sha oddiylikda gap ko'pdi. Shuning uchun nazarimda bu muallifni ko'targan o'sha mavzulari, g'oyalari, asarlardagi o'sha qahramonlarni aytmoqchi bo'lgan so'zlari ham nazarimda millat tanlamaydi. Shu ma'noda aynan shu asarga, umuman shu muallifni asarlariga haligi qayta-qayta murojaat qilganmiz. Rahmat. O'rozmat aka, haydasak haydayveramiz, nima? Bo'r yeb ketarmiz? Bo'r yeb ketarmiz deydi-ya. Sen nimani tushunarding, bolam? Opa, nega unaqa deysiz? Axir Said bir emas, ikkita xonadonning azamati. Baraka topsin. Saidjon, chiqani bolam. Bugun bo'lmasa yaxshilab yotib damingni ol. Otlarga yem ber, suv ber. Ertadan Jamila bilan stansiyaga g'alla tashiysizlar. Isomboy aka, sizga savol bermoqchi edim. Mana bugungi talqinni ko'rdik. Bugungi talqinda endi savolim shunaqaki, ba'zi mana sahnalarda, endi hammasida ham demayman, ba'zi sahnalarda maishiy bir detallarga ko'proq urg'u berilganini sabab oqibatidami? Jamilani obrazi yo'qolib qolayotgan joylar bor, masalan, deylik. Mana uni o'sha aravada qaynonasidan o'sha ruxsat olish sahnasi. Kuzatib turdim, bir 5 minutdan ko'proq tortishuv bo'ldi-da, ya'ni qaynonasining oldiga keladi, unga ruxsat olish. Mana shu sahnalar sal cho'zilgandek yoki ortiqchadek tuyulmadimi? Aslida bu bittagina bir so'z bilan, gap bilan o'tib ketilishi kerak bo'lgan nimada suhbat, dialoglar hisoblanadi. Insinerovka qilishyapti hozir. Avval dastlabki insinerovkalarda boshqacharoq edi. Bu teatr o'zini boshqacha bir talqiniga ega bo'lib turdi, rejissyorni ko'rinishi, dunyo qarashi. Umuman olganda, o'sha Chingiz Aytmatovni g'oyasidan chekinmagan. Bu qissa, Jamila qissasi juda mashhur bo'lib ketgan va yozuvchini mashhur qilgan asar shu dunyoga. Rus tiliga tarjima qildi, keyin dunyo tillariga tarjima qildi. Fransuz yozuvchisi eng 20-chi asrni eng muhabbatli, muhabbat haqidagi qissasi deb ta'riflagan. Ana shundan keyin bu yana ham rivojlanib ketdi. Bizni o'zbek tomoshabinlariga ham, o'zbek xalqiga ham Chingiz Aytmatov asarlari begona emas. Xalqimiz sevib o'qiydi. Kinofilmlari bor, ko'p asarlari, kishi qissa yozsa ham filmlar qilindi, spektakllar qilindi. Bizda ham, boshqa mamlakatlarda ham
Ayniqsa biz O'zbekistonda juda ko'p qo'yildi. Mana shu Jamila asari ko'p qo'yildi. Mana bugun endi satira teatri qo'l uribdi bunga. Albatta rejissyorning talqiniga qaraymiz. İcraçılarının icrası, maharatı gerekiyoruz. Yani şunun için şu bazı cayları da diyorsunuz. Umun benim nazarımda bir tekste gitti. Bir tekste gitti. İcra adamda tamaşabında tartıp aldı bir malum müddetten ki. Obrazlarda üstüde işleşkeni malum. Juda yaxshi ishlashibdi. Ayniqsa Jamila obrazini qizimiz anchadan beri bilamiz, yaxshi talantli, mahoratli aktrisa. Yosh Jamilani o'zidek qilib, Jamiladek qilib ijro etgan mahorat bilan. Bunga tahsinga loyiq deymiz. Ichki tug'yonlari o'sha his-tuyg'ular ochib beryapti-da asarda. G'oyasidan kelib chiqib, buni atrofdagilar hammasini shunga jalb qilyapti. Muhabbat nimaligini his qilish, bu uncha-muncha odamlarga to'g'ri kelmaydi-da. Ana shu muhabbatni his qilib qoldi qizimiz. Ana shu muhabbat dardida yondi. Endi bu yerda sahnalarda tez-tez o'tib ketyapti. Asarda ancha batafsil berilgan. Shunga qaramasdan bular ijrolarida yaxshi namuna ko'rsatdi. Hamma ijrochilar bir nafasda o'ynashdi-da. Bola obrazi bor-da. Shu bolani bola obrazi bilan dunyoga qaraydi, bola ko'zi bilan dunyoga qaraydi. Bola sezyapti. Bola o'shanga xayr-xohlik bildiryapti, o'zini yangasi bo'lsa ham. Ana shu hodisalar asarni g'oyasini belgilaydi-da. Ammo ba'zi kamchiliklar bo'lishi mumkin, sustkashliklar ba'zan bir narsa, lekin unchalik tishga tegadigan joylari yo'q. Ma'mur aka, biz har doim aytamizki, agar Gamlet spektaklini oladigan bo'lsak, teatrda Gamletni ijro etadigan aktyor bo'lish kerak deb talab qo'yiladi-da. O'zim man teatrshunoslikda bu spektaklda mana Jamilani ko'rdim, deyaptilar. Esonboy aka, siz nima deb o'ylaysiz? Jamila bormi? Marhamat. Hormaylar muborak bo'lsin. Shu aforizm rost, butun teatr ahli biladi. Agar Gamleting bo'lmasa, uma qiynalib qolasan ma'nosida. Ijodiy jamoani ichida hurmatlilar, e'tiborlilar bo'lishi mumkin. Bitta spektakl bahona butun teatr eplayolmayapti degan dog' tushib qolishi mumkin. Shu ma'noda bugun spektaklning badiiy ahliyatligi degan tushuncha yetakchi bo'lish kerak menimcha. Shu ma'noda bosh qahramon ham bo'lish kerak. Va qolgan barcha qahramonlar o'sha asarni g'oyasini ochish uchun asarning g'oyasi ochilishi uchun hamma ongli ravishda xizmat qilish kerak. Menimcha mana hoja aka aytganlarida shunday bo'ldi bugun. O'sha hamma bir joni bir tan bo'lib o'sha g'alaba sari tomoshabinga ma'qul bo'lsin, muallifning g'oyasi ochilsin deb intildi. Buni sababini Mansur kelamiz bilamiz. Mana bu yerda jamoa biladi. Sabablari bor. Madaniyat bilamiz. Madaniyat vazirligida 22 yilda ko'p asarlar qayta tahlil qilindi-da. Mana jamoani ham xabari bor. Bir kelib nima ish qilish kerakligini shu Mansurboy xafa bo'ladimi, jamoa xafa bo'ladimi, lekin ochiq aytib ketdik. Chingiz Aytmatovni o'zi bu bolani o'zi o'sha 14-15 yosh payti Chingiz Aytmatovni ko'zi bilan birinchi bo'lib anglab yetganligini, muhabbat nima, ish nima, tuyg'u nima, bolani ko'zi bilan qaraydi. Shu bolani ko'zi bilan qarasa yaxshi bo'lardi Mansurboy. Shunga harakat qilsanglar yaxshi bo'lardi. Degandek, ko'z tegmasin, shu nuqtai nazardan qayta ishlashibdi, pishibdi, joyiga kepti. Xudo xolasa bu spektaklning umri uzoq bo'ladi. Chunki badiiy ahliyatga intilyapti.
Bir iki marta, üç marta oynasa, xudo xolasa. O'zlari ham aktyorlar ijodkor xalq-ku. O'zlari ham his qilyapti. Qayerda tortildi, qayerda ozgina qo'shish kerak, ozgina qayerda hammasi his qilib turibdi. Shu nuqtai nazardan kamchiliklarga o'tamiz hali. Ba'zi bir kamchiliklar bor. Nima uchun? Ko'ring, vaqtimiz kamda, ustoz. Takliflar bo'lsa, marhamat. Ha, bo'ldi. Unda Jamila bormi dediniz? Haqiqatdan to'g'ri aytishyapti. Eng murakkab masala muhabbatning tug'ilishi. Biz boya aytganda Farg'ona teatri qolib ketibdi. Qoraqalpoq rejissyorini taklif qilishgan. Qoraqalpoq rejissyori Farg'ona teatrida qo'ygan. U yerda ham muhokamada biz majbur bo'ldik. Baraka topkir, bu yerda muhabbat tug'ilish jarayoni bo'lmabdi-ku. Biz Mansur boyga aytganda ham birinchi bolani ko'z bilan qarasin, ikkinchi e'tibor bering jamoaga. Muhabbatni tug'ilish jarayoni murakkab jarayon juda. Haqiqatan. O'sha yerga e'tibor bersanglar, qolgani joyiga tushadi deydi, ko'z tegmasin. Bugun muhabbatni tug'ilish jarayoni bor-da. O'sha Chingiz Aytmatovning nigohi bor bolani ko'zi bilan. Jarayonni kuzatib turib, birinchi anglab yetgan birinchi Chingiz Aytmatov o'sha 14 yosh, 15 yosh bola paytda bu bolani ham savoli shu, o'zi muhabbat nima, ishq nima degan savolni o'ziga qo'yayotdi, javobni kennayishda ko'rdi. Qalbiga quloq solish ekan. Bu jarayonni tomoshabin tushunyapti. Qalbga quloq solish kerakligini, Jamilaning liniyasini, bolaning liniyasini tushunyapti. Shu nuqtai nazardan topilmalar avval, birinchi topilmalar uch hamma pesalarda hamma biladi, ikkita bir qiz, ikkita yigit o'rtasida yoki ikkita yigit bitta qiz talashadi, aksincha ikkita qiz bitta yigit talashadi. Shunga quriladi dramaturgiya. Bu yerda original uchta yigit o'rtasida talash. Boy hoja aytdi, yigitlar o'rtasida talash bo'lyapti u qiz deb. Rostdan shuni Mansur boy qadrini ancha oshirib qo'ydi. Oshirib qo'ygan. Mansur boy shu uchta yigitni olib chiqqan. Badi Jamila birinchi plan turganda uchta yigit navbat-navbat fikrini aytadi-ku. Va bu paytda hayot aylanib turgan, mana hamma g'ildiraklar aylanib vaqt o'tayotgani bilan o'sha uchta yigit navbat-navbat fikr bildirgani o'sha rejissyor topilmas, yaxshi topilmas. O'sha g'oyani ochishga xizmat qilgan. Shunday topilmalar ko'p. Masalan, Jamilani o'sha g'ildirakni hammasi aylanib chiqish, bir-bir qatnashib, yotda buyoqda aylanib qatnashib chiqishi va personajlarni bu vaqtni o'tayotgani va hayot o'zgarayotgani. Salom jonim Jamila. Ahvollaring qalay? Bo'stonning allasi. Qulog'imga quyilar. Ovulimdan, yerimdan, qondoshlarimni sog'indim. Ongimmi, yo tushunmi, bu hayoldek tuyular. Aytmoqchi, senga katta yangiligim bor. Oh, bosildi dilimga, vujudim ketdi qaynab. Tez orada urush tugasa, qaytaman. Shohi ro'moling bog'lab, yonimda yursang yayrab. Men albatta qaytaman, Jamila. Yurtlar kezdik sargardon. Men hali o'lganlarni kutdik har on. Tushlarimizda ko'rgan. Stanislavskiyning iltimosi bor. O'zi ehtirosli yozilgan bo'lsa, o'zi qaymoqday, chaqmoqday bo'lsa, sen o'zi anglab yetganingni, o'zi his qilganingni o'ziga larzaga solsa, sen yana uning ustiga ehtiros qo'shasanmi deydi. Ana shu savolni tushunyapsizlarmi? Shu joyini anglab yetgan o'zbek teatri doim pastki tonalistga, pastki tembrga o'tgan, yopiq ovozga o'tgan. Shukur Burxonovmi? Yaxshilab e'tibor beringlar tarixga. Ochiq ehtirosli sahnalarda pastki registrga. Agar shu Eltoyeva agar shu joyini ochiq tepadan emas, ta'sir qildi, o'zbekka yoqadi. Lekin jahon standarti nuqtai nazaridan agar pastki registr bo'lsa, Shukur Burxonovni shu sahnalarni eslaysiz, zal zirillaydi. Men yosh bola edim. Hamma men yig'laganimga
orqilib sekin ehtiyot bo'lib o'nga chapga qarasam, esingizda bo'lsa Tohir aka, hammani ko'z yosh bo'ladi. Shukr aka, tegirmon toshidek o'sha pastki registrda ezvorardi. Shunaqa imkoniyat bor ekan deb o'tgan safar ham aytdim. Nega ochiq registrga o'tib ketyapsizlar? Pastki registrga o'tadigan zirillaydigan joyi-ku, eng dahshatli joyi. Degandim, shu birinchi iltimosim shu. İkinci Mansurboy şu pomoshnik rejissyorga aytsangiz, rostdan o'tgan safar ham aytdi. Qoplarga og'ir-og'ir yuksasin. Rostdan ko'tara olmay qiynalsin. Iltimos sizlardan. Voy, yana bir bo'sh qop yo'qmi-da? Yana bittasini qo'shib ko'tarmasan-da. Usmon. Ey, O'rozmadan aka, bu o'zini ko'rsatyapti. Hozir yarim yo'lga bormasdan yiqilib o'ladi. Chunki aktyorlik mahoratini hammamiz o'tganmiz, bozam sizlar ham o'tgansiz. Eng og'ir narsa nima? Og'ir aktyor uchun bajarishi bo'lgan o'sha fizik harakatda plastikada yukni ifodalab berish. Buni manman degan faqat pantomimada eplashadi, pantomimada. Real hayotda mana manman degan aktyorni ham shunaqa joyi uyaltirib qo'yadi. Shuning uchun nima qilish kerak degan savolda voya sizni ko'zingizga tushib ketganday ortiqchaday tuyulgan joylarida ijro shartlilik buzilganda shu shartlilikka o'tib ketishyapti. Shartli voy yengil ermakka ko'taradigan narsani og'ir shartlik ravishda og'ir qilib o'ynab berishmoqchi. Natijada tabiiy kelib aktyorlar o'ynab berishga majbur bo'lyapti. Nega? Yengil ermakka ko'taradi. Uni chap qo'lda, o'ng qo'lda 20 ta qopni olib chiqib, tarqatib ketish uchun o'ljallangan. Menimcha, men 20 dan ortiq spektakl sahnalashtirgan bo'lsam, iltimos o'rtoq rejissyor. Bularga perashka olib berasmi? Grijasini davolashga kafolat berasmi? Lekin iltimos aktyorlar to'g'ri aytayapman Manoxon. To'g'rimi? Mana Zohidxon sizlar tajribali aktyorsizlar, mana hammanglar tajriba bilasizlar. Shu yetiga iltimos, shu yetiga iltimos. Aravaga o'tir! Ketdi! Masalan, Sodiq obrazini bir-ikkita sahnalarda shunday chiqdilar-da, kirib ketdilar bitta sahnada. Shu joy kerakmidi, yo'qmidi? Chunki baribir kutdim men nimadir gap bo'ladimi, yo'qmi dedim. O'zingiz bilsangiz kerak, orqadan chiqdingiz, yana kirib ketdilar. Menimcha bu sahnasi kerak emas deb o'ylayman, mening fikrim. Qaysi sahna? Spektakl davomida, repetitsiya davomida charxlanib boramiz. Hamma hech narsa o'z-o'zidan qo'yilmaydi. Shu rejissyor aytganidek bo'ladi hamma narsa. Bu kirib chiqib ketgan sababi Jamila o'zini kechimlari bilan, gaplari bilan band bo'ladi. Uni xayolida. Men chiqqan sahnamda, turgan joyimda Jamila gapiradi, meni xayol qilib gapiradi Jamila. O'zi bilan o'zi kurashadi o'sha jarayonda. Shu sahna ko'rsatilgan. Keyin yana mana asarni o'qiganimizda men kuzatganimda Jamila yosh, quvnoq qiz bo'ladi, deb baribir ayol bo'ladi. Men shu narsani ko'rdim bugun, qushchaqchaq. Keyin u o'sha Doniyorni ko'rgandan keyin sal ulg'ayadi. Bunda o'sha bolani ham fikri bor. Kina ham o'sha oldingidagi hazillari yo'q degan joylari bor-da asarda. Men shu narsada mana hozir sal chalkashlik bor-da, rejissorga bu sizlarga emas, aktyorlarga emas, ijroga emas bu. Chunki mana sizga aytmoqchi bo'lganim, chunki mana hozir Jamila ko'rdi, endi u bolani Doniyorni ko'rdi-da. Birdan anaqa sevib qoldim, yaxshi ko'rib qoldim degan narsa bo'yotdi, yana keyingisida o'zini o'zi ayblayapti. Bu sekin baribir etapma-etap bo'lish kerak edi, bu joyi ko'chib qolganga o'xshab qoldi mening nazarimda. Mana mamatda bor-ku joyingiz. Kamzulni ha, hazil qilib. Kamzulni olib,
Çünkü o keyin u hali Jamila o'zi anglab yetish kerak uni ichida nimadir o'zgaryapti, nima bo'yotganini. Keyin yana bitta taklifim Doniyor bilan Jamilani o'sha sevgisi tug'ilish jarayonlari juda kam tasvirlangan. O'zi asar asl mohiyati nima? Doniyorni men bu Usmondan, Sodiqdan farqi nima edi? Doniyor ochib berilmagan man nazarimda, chunki Doniyorni nega tanladi Jamila? Nimaga tanladi? Chunki u nafsini o'ylamayapti Usmondagi yoki qo'pol qilib aytganda qanaqadir xudbinmas Sobitdagi o'zini or-nomusi uchun olib kelmayapti. Uni ko'yniga qarayapti, hazillarini ko'taryapti, chang to'zib ketsa ham shu narsani bosiqlik bilan qabul qilyapti Doniyor. Sekin astalik bilan Jamilani ko'ynida muhabbat uyg'onmoqda, lekin bo'tdi tez qop ko'tarishdi, qo'l bir-biriga ko'z tushdi. Qanaqadir juda voqealar teng asl mohiyati qochib, bu yerda resurski topilma, ommaviy sahnalar juda chiroyli ishlangan. Bu narsa ham kerak edi tomoshabinni qiziqtirish uchun. Lekin biz yoshlarga, yosh qizlarga nima demoqchimiz? Shoshmanglar, sevgi muhabbat mana sekin-sekin tug'iladi degan narsalar bo'lganda bu juda ham yana ham chiroyli bo'lardi. Jamilani men ko'rganimda yosh qiz qanaqa boshqa o'sha qozo kinolarigacha ko'rdimman. Ularni men qabul qila olmadim chunki go'da jihatidan boshqa uzun tutish jihatidan yosh bolali yo'qdi, lekin men bugun haqiqiy yosh bola Jamilani ko'rdim. Men bu sayt obraziga ham rahmat deyman, chunki men bu teatrga kelsam hamma katta yaxshi, qiyin qaysidir ma'noda rollarni shu yigitimiz o'ynaydi. Bugun ham oqladilar shuni, chunki revizorda ham men juda achinib ketdim, juda katta tekislanib. Bugun ham o'zlariga bildirilgan ishonch oqildi, keyin onaga bularni ham rollar menga juda ham yoqdi. Asarda o'qiganimda boshqacha ona tasavvur qilgandim, lekin bugungi ona ham o'zini oqladi. Rahmat hammalarni. Tabriklayman yana. Madad bersin buyuk Manasning ruhi. Yor bo'lsin urushga ketganlarning boshi. Toshdan bo'lsin. Ay barat, aman kayt, oğlum! Aman kayt ya! Ay barat, aman kayt ilar, balalarım! Doniyorga judayam qoyil qoldim. Keyin Usmonni Zokir uncha o'ynamagandi, o'sha paytda e'tiroz bildirgandik, Zokir kamchiliklari bor. Bu bola juda ham to'laqonli ijro etgan. Hamma nafrat mana shu bolaga bo'ldi, hammasi shu obrazga kirayotganligiga hamma nafrat shu bolaga keldi. Bu demak, rolni to'laqonli ijro etgan. Menga ajralib chiqqan aktyorlardan bolamim ham nima bo'ldi? Pushtalon bo'ldi. Agar yodingizda bo'lsa, ko'p aktyorlar epizodik rollar bilan ham qahramon bo'lgan. Lutfxonim Sarimsoqova, Rahim Pirmuhammedov deb bunaqa aktyorlarni qator sanab berishim mumkin. Epizodik rol orqali qahramon bo'lgan. Juda ham yaxshi ijro etishdi. Bu deganim sizlar yomon o'ynadinglar deganim yo'q. Hamma yaxshi o'ynagan. Hech qaysiga e'tirozim yo'q. Ammo lekin ajralib chiqqani menga bola bilan pochtalon bo'ldi. Tohir akani fikrlariga bir kichkina bir qo'shimcha shu narsani aytmoqchimanki, birinchidan o'sha aytilgan fikrlar, takliflar, kamchiliklarni inobatga olgan holda mana masalan rais qahramonimiz bor edi, rais obrazi bor edi, uni hali olib tashlaganmiz. O'sha aytilgan fikrlarni hammasini aksariyatini e'tiborga olgan holda harakat qilganmiz. Qoplarni ham albatta o'zi bu gap bo'ldi, harakatga tushgandik, lekin bugungi kunga kelib endi imkoni bo'lmay qoldi, lekin albatta uni ham amalga oshiramiz. Endi mana pashtalyon obrazini yaratgan qahramonimizga keladigan bo'lsak, bu yigitimiz men bu spektakldan oldingi qo'ygan spektaklim Falsafa doktorida geroyni o'ynagan. Bosh qahramonni o'ynagan. Bu yerda esa o'sha kichkinagina deyarli so'zi gap u so'zida emas, kichkinagina epizodik rol. Demoqchimanki, teatrda o'sha deylik doim bosh qahramonlarni qaysi bir anaqa aktyorlar massovkani boshqalar degan narsa yo'q. Ya'ni qaysi bir joyga kelganda o'sha geroyni o'ynagan massovkaga tushadi kerak bo'lsa. Yoki deylik massovkada ikkinchi darajali rollarni o'ynab yurganlar geroyga mana shunaqa haligi almashinuvlarga qo'l uramiz. Rejissyori topqirligi, o'sha rejissyori ustaligi. Men bularni hech qaysini e'tirof bildimyo. Ona ham juda zo'r o'ynadilar. Rais ham juda zo'r o'ynadilar. Sodiq ham zo'r o'ynadi. Hammasi Jamila gap yo'q bularga.
Bula, menga ajralib chiqqan bu safar. Ajralib chiqqan bolamim ham pochtalyon bo'ldi. O'sha bu o'sha sani e'tibor berayotgani nafaqat qahramonlarga, balki yondagi epizodik rollarga, masofkaga e'tibor berasan. Agar rejissyor aytmasa, ular holatga kira olmaydi. Voy, sen nima qilyapsan? Mamitda yur. Mamunga his qilgin, mamun gapiga sangi ana o'shandagina to'laqonli yaqqol spektakl paydo bo'ldi. Rahmat. Ko'pincha biz teatrlarga borganda ekspertlarning fikrini inobatga olishmaydi-da. Xuddi go'yoki bir dushman ko'zi bilan qarashadi. Mana bu spektaklda ustozlarning fikrini keraklisini, endi hammasini demayman, keraklisini rejissor tushunib anglab yetganligi uchun ham balki mana shunaqa talqinga kelgandir, yaxshi bir natijaga kelgandir. Nima deb o'ylaysiz? Mana bu yerdagi aktyorlar ijrosi, rejissura haqida marhamat. Avvalo, mana shu teatr jamoasini nima deydi shunaqa katta mehnatlaridan keyin bugungi spektakl bilan tabriklayman. Hammalari o'ziga yarasha harakat qilishgan, albatta tajribaga ham bog'liq. Mana ichlarida yoshlar ham bor ekan, yosh aktyorlar ham ko'rinib turibdi. Men de asosan rejissyor Mansur Xoliqov haqida gapirmoqchiman. Sizni talqiningizda masalan yangi talqinlarni ko'rdim, yangi topilmalarni ko'rdim. Men bu asarni yoshligimda o'qiganimda men Jamilani juda ham yomon ko'rib qolganman. Qanaqadir bu bevafolik, baribir bizga shunaqa milliyligimizga xos shunaqa qadriyatlar singdirilganki, ayol kishi sadoqat ramzi, vafo ramzi. Shunaqa yoqtirmasdan o'qiganman, lekin mana sizni talqiningizdagi spektaklni ko'rib, endi Jamilani boshqacha tushundim. Siz juda ham to'g'ri qilgansiz deb o'ylayman. Men ham nima deydi, ekspert sifatida ham tomoshabin sifatida aytmoqchiman. Shu Jamilani endigina to'y bo'lib, hali chimildi ham ko'rmasdan urushga ketadimi dedilar onaxon. Juda ham xursand bo'lib ketdim ko'rib. Qani qaysidir ma'noda siz oqlagansiz mana shu bizni nima deydi? Endi men tushundimki, mentalitetimizni hisobga olgansiz. Men tushundimki, bu yerda Jamila haqiqiy masalan dinimizda ham yo'q, majburan olib kelish. Bu yerda Chingiz Aytmatov shu bir zamonlardan qolib ketgan urf-odat bilan shu ularda mumkin bo'lgan olib qochib kelish hali ham uchrab turadi. Shuning uchun bu narsa aslida qizdan ruxsat so'ramasdan nikoh masalasi yo'q. U qizdan so'ramasdan, biroq qalbini so'ramasdan, xohlaysanmi yo'qmi demasdan, ayniqsa u yigit sodiq o'sha o'zini nima deydi, g'ururi uchun, muhabbati uchun emas, o'zini obro'yi uchun bu qizni o'g'irlab keladi va shu urushda yurgan paytlarda ham bir buni qalbini so'rab bir xat bir yozib qo'ymaydi. Bu ham ayol o'zini qalbi bor. Shuning uchun men umuman bugun boshqa bir asarni ko'rdim va xursand bo'ldim va Jamilani boshqa ko'z bilan ko'rdim. Muhabbatni ochiq sahnalarda ko'rsatilmagani olma bilan shu ramziy ma'noda chiroyli qilib, tushunarli qilib, chiroyli qilib olib chiqqan shu tomoni ham juda ham yoqdi. E'tirozlar bormi, takliflar? Bitta nimasi Doniyor haqida gap ketdi, juda ham chiroyli ijro etganlar, faqat men u kishidan mana bu yigitni ismi Jahongirjon ekan. Man bu joyingiz faqat sal ta'sirli chiqmadi. Men kimman o'zi? Qochqinman. Shu yerda qanaqadir bir boshqa hissiyotlarga berilib, tomoshabinni yig'latadigan darajada ozgina ta'sir o'tkazsangiz juda ham chiroyli bo'ladi. Men yig'lashimni kutib o'tirdim, lekin unchalik yetib kelmadi. Insonlar baxt yo'lini qidirishadi-yu, lekin aslida o'zlari o'sha yo'ldagiligini anglashmaydi. Jahongir, lekin hammasini yaxshi olib boryapti. Shu yerda qanaqadir tez o'tib ketdim, qanaqadir nimadir yetishmay. Jahongir, to'g'ri gapiryaptimi yoki Avlamur assalomu alaykum. O'ylab ko'rsa bo'ladimi? To'g'ri, bu fikrlarni albatta qabul qilamiz. Bu joyini ozroq anaqa bo'lib ketdi. Xudo xolisi keyin safar to'g'rilaymiz. Mansur, oldingi qabul qilganimda muhabbat bunaqa tezlashib ketmagan edi. O'sha oldingi o'sha qabuldagi paytingni qo'llagan o'sha juda ham o'rinli. Bu safar sezildi o'sha. Biz bu tezlashib ketgan o'sha qo'l ushlashi, unaqa narsa yo'q edi birinchi qabul qilganimizda. Hozir paydo bo'lib qoldi. Jamilaning muhabbati asarda bilamizki yetakchi.
eng yetakchi bir his tuyg'u hisoblanadi. Jamila u turmushga chiqqan. Endi turmushga chiqmagan bo'lganda ham u boshida turmush o'rtog'i bor ayol. U nima uchun Doniyorni tanlashga majbur bo'ldi? Doniyor uni nimasi bilan o'ziga maftun etdi? Aynan mana shu jarayonlar haqiqatdan ham spektaklda juda ham kam. Bilamizki biz asar o'qiganimizda o'sha Doniyor o'zini ichki olamining go'zalligi bilan, ya'ni o'sha Jamila aytadiki, Doniyor, ki ashula aytib bergin deydi asarda. Doniyor Jamilaga ashula aytib berganida u nima desam, ma'nan boy shaxsligini isbotlaydi. O'sha atrof muhitga, yorga, ona vatanga bo'lgan muhabbati, sadoqati jo qilingan qo'shig'i orqali u Jamilani ko'ngliga yo'l topadi. Mana shu narsani spektaklda, to'g'ri bu musiqali teatr emas, to'g'ri, lekin qanaqadir bir spektaklga olib kirish kerak mani nazarimda. Shu Doniyorni ichki olamini go'zalligini ko'rsatib berish kerak. Va o'sha Jamila nima uchun yorini tashab Doniyor bilan ergashib ketyaptiki, buni sababini spektaklda ko'rsatib berish kerak. Bekorga aytmagan, fransuz tiliga tarjima qilgan Luis Aragon degan shaxs aytgandiki, bu asar muhabbat haqidagi eng ajoyib asarlardan biri degan ta'rifni bekorga bermagandi. Chingiz Aytmatov asarida Jamila to'roy yashagan turmush o'rtoq bilan ayol. Bu talqinda to'g'ri boshqacha yondashilgan, lekin men Chingiz Aytmatov asarida ham buni qoralamayman. Chunki muallif o'zining asarida sevgi muhabbatni, insoniy erkinlikni birinchi o'ringa olib chiqqan. Keyin yana men bitta narsaga e'tibor qaratdimki, Doniyorga to'xtalib o'tmoqchiman. Men asar o'qiganimda to'g'risi ko'p o'qib turaman bu asarni. O'qiganimda Doniyor qiyofasini ko'z o'ngimda ko'rishga harakat qilardimda. Mana bularda hozir tashqi ko'rinishi, o'zini tutishi, og'ir bosiqligi bilan bir qarashda ko'z oldimda Doniyor qiyofasi gavdalandi. Bular o'sha boshidan spektakl boshidan oxirigacha bir xil ritmda keta oldi. Ya'ni roldan chiqib ketish holatlari bo'lmadi. Bu narsa quvonarli albatta. Lekin o'sha rejissyor tomonidan bu qahramon ichki olamini ochib berilganda juda ham go'zalroq, chiroyliroq bo'lgan bo'lardi. Keyin boshqa rollarga to'xtaladigan bo'lsam, ko'pchiligida aytish joizki, boshida ozgina roldan chetlashishlar, ya'ni butun vujudi bilan his qilmayotganligi sezilib turdi-da. Bolakay rolini o'ynagan Seyit obrazida ham bu ozgina bo'ldi, boshida moslasha olmasdik rolga, lekin oxiriga borib u o'zini shunaqa ichki olami bilan juda ham bir hissiyotini chiroyli ko'rsatib berdik, uni rolda yashayotganiga biz ham ishondik, to'g'risini aytsam. Bu narsalar juda ham chiroyli chiqdi. Keyin Usmon obraziga to'xtalmoqchiman. Asarda Usmon qanaqa shaxs sifatida tasvirlanadi? Usmon u Jamilaga chin dildan muhabbat bergan shaxs emas. U o'zini his nima desam, nafsoniy his tuyg'ularini qandaydir qondirish maqsadida unga o'sha davrda bir nimasi bo'lganda bu Jamilaga yaqinlashadi, Jamilaga ko'ngil xushlik qilish maqsadida bir-ikki marta nima qilish qoladigan sahnalari bor, lekin uni qalbida haqiqiy sevgi muhabbat yo'q. To'g'ri, spektaklda bu yaxshi shaxs deb ayta olmayman. Yaxshi qahramon emas, lekin Jamilaga nisbatan qat'iyati bor-da, muhabbati bor. O'zining muhabbati uchun boshdan oxirigacha kurashyapti. Va bu narsani rejissyor sifatida siz yaxshi nima qilgansizki, konflikt sifatida bir tomonga mana shu obrazni qo'yib juda ham to'g'ri yo'l tanlagansiz. Sodiq, sen meni poygada yutqazganing uchun alamingga chidolmasdan olib qochding. Ha. Qarshiligimga qaramasdan olib qochding. Balki bu sevgidir. Balki bu nomusdir. Balki bu nafratdir. Sodiq, sen frontdagi boshqa erkaklarga o'xshab meni o'zingga xat yozmading. Yo'q. Yozganing yo'q. Boshqa ayollarning erlari xat yozganini eshitsa yuragim g'alati bo'lib ketadi. Mana yaqinda bir ayolning eri xat yozibdi. U o'z xatida sen borliging uchun tirikman va sen uchun albatta tirik qaytaman debdi. Nima deysiz? Kechdim. Jamila rolini Zuhriddin Isomiddinov ikki ayol degan esse yozadi-da va mana shunda juda ham chiroyli tushuntirib beradi.
o'zi umuman dramaturgiyada, adabiyotda ikki xil ayollar bo'ladi deydi. Biri masalan Zaynablarga o'xshagan, maydaroq, bir maishiy narsalarga o'ralashib qolgan ayollar, ikkinchisi kumush, mana Tolstoyning Anna Kareninasi bor, Chingiz Aytmatovning Jamilasi bor. Mana shu bunday ayollar ulug' vor bir qalbi yuksak ayollardir deydi. Mana shu ikki ayolni bir-biriga qiyoslaydi-da. Jamilani ijro etganingizda Jamilani qalbini, umuman uni o'y xayollarini tushunishga nima yordam berdi sizga? Chingiz Aytmatovning kitoblarimi, rejissyormi, masalan, repetitsiya jarayonlari, marhamat. Bu asar hech kimga begona emas. O'zim ham necha marotaba o'qib chiqqan bo'lsam, kino tasvirlandi-da, kitobida ko'proq ma'lumot berilgan. Endi to'g'ri, hozir hammani fikrini inobatga olgan holda biz shu muhabbat sahnasi to'g'ri yetishmadi. O'zimizga ham shu narsa sal noqulayroq bo'ldi. Chunki bu jarayonga o'tish sal qiyinroq, murakkabroq. Chunki birdan sevib qolish bu mumkin emas. Qanaqadir nimadir bo'lish kerak. Nimadir turtki bo'lish kerakki, Jamila o'shani sevib qolish kerak. To'g'ri, biz hozir shu narsaga endi sal yondashaylik desek, boshqa narsaga o'tib ketadigan bo'ldimi? Rejissyorimiz shu narsalarni inobatga olib, biz bu mavzuda gaplashganmiz, to'g'rimi, Mansur aka? Chunki hamma narsani Jamilani oqlash kerak bo'ldi. Agar etingiz qo'shiq kuylab berilgan asarda, endi bilmadim, endi har rejissyor har xil talqin qiladi. Biz ham endi shu bitta she'r bilan oqlashga harakat qildik. Endi u she'rgachon to'g'ri sevib qoldi bular bir-birini. Har doim endi o'zimdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, Jamilani agarda men Jamilani o'ynagan bo'lsam, men Jamilani oqlayman. Chunki muhabbat bor ekan, yashaymiz. Inson muhabbat bilan tirik. Da, inson muhabbat bilan tirik. O'shaning uchun harakat qildi. Shu o'zini qallig'i bor, urushga ketgan. Lekin nima qilay, mana bu ichidagi tuyg'usi baribir kuchlilik qildi Doniyor bilan ketishga. O'shaning uchun bu mana bu juda ham endi bu millatlarni anaqasini aytmoqchi emas, o'zim Qoraqalpoqlikman, bizda ham masalan olib qochish ko'proq. Bu men shu muhitda katta bo'lganman. Bilaman. Ko'p oilalar bormi shu odatlar? Hozirgacha bor. Qoraqalpog'iston. Lekin sal kamayapti, lekin bor. Ko'p oilalar masalan mana shu olib qochish bilan turmush qurishgan, bir-birini tanimaydi. Bola taniydi, qiz olib qochib ketgan vaqtlar. Mana shunaqa paytda qizlar juda ham ostona xatlab o'tdingmi? Bo'ldi. Qaytishga haqqing yo'q. Shuna qilib miyaga qo'ydirilgan deb qolishga majbur bo'ladi. Endi men u davlatlarda qanaqa bo'lishini bilmayman. Men o'zimni tug'ilib o'sgan joyimdan shu narsani bilaman. Yashadik, kutdi, lekin nima qilsin? Baxtsiz. Baxtsiz. Odam sevgandagina uni hamma kamchiliklariga ko'nadi, ko'z yumadi. O'sha kamchiliklar, o'sha Doniyori oqsoq bo'lishi, bu hech narsasi yo'qligi muhabbatda baribir ana Tohir aka bilasiz. Muhabbat bor ekan biz yashaymiz, yashab kelmoqdamiz. O'shaning uchun Jamila to'g'ri qildi. Bilmayman endi. Ko'ngilga quloq soldi. Chunki birovni baxtsiz qilgandan ko'ra o'zi ham baxtsiz bo'lgandan ko'ra, o'zini ham baxtsiz bo'lib birovni ham baxtsiz qilgandan ko'ra shu ketib baxtli qilgan yaxshiroq. To'g'rimi? Amina opa, fikrlaringizni so'ramoqchi edim. Boshqa spektakllarda, boshqa talqinlarda ko'rganmiz, ona obrazi deyarli sezilmaydi-da. U chiqadi, bir ikki og'iz gap aytadi yoki yo'q, shu jarayonda ishtirok etadi, lekin biz uni borligini sezmaymiz. Sizni ijroyingizda ona obrazi juda ham yaqqol tasvirlandi. So'zlari ham ko'p. Umuman aytmoqchimanki, mana rejissyorni siz bilan ishlash, topshiriq berish, umuman insinirovkada sizni so'zlaringiz ko'proq o'rin berilganmi? Shu jarayonlar qanaqa bo'ldi? Marhamat. Avvalambor, xush kelibsizlar. Ekspertlarga o'zimni minnatdorchiligimni bildirgan holda, sizlarni kelib turishingiz biz uchun juda ham katta maslahat maktabini o'taydi. Shuning uchun aytmoqchimanki, biz bir narsani unutmasligimiz kerak. Bu yerda urush ketayotgan paytda, ziddiyatlar, dunyoda talatoplar bo'layotgan paytda
ikki qalbni, ikki taqdirni bir-biriga intilib, vaziyatlarga qaramasdan yuksak, men aytmoqchiman, yana bir marta izoh berib ketmoqchiman, yuksak muhabbatga intilishga va o'z taqdirini o'zi hal qila olishda kuch topgan Jamilani taqdiridan tashqari biz urush fojiasini insoniyat boshiga qanday talofatlar keltirayotganini unutmasligimiz kerak va shu narsani biz tomoshabinga singdirishimiz kerak shu bilan birgalikda. Urush bu fojia, urush bu insonlar taqdiri keskin o'zgarib ketishi, urush bu mana ona obrazini aytadigan bo'lsam, rejissyor menga shu narsalarni singdirdilarki, ona o'z qo'rg'onini himoyachisi. Ona urush paytida har bitta bolasiga, har bitta shu qo'rg'onda yashayotgan farzandiga himoyachi, panoh. Lekin shunday sodir bo'ldiki, urush orqali ikki yosh bir-birini sevib qoldi va Jamilani muhabbati oldida o'zini ovulda kuchli deb bilgan ayol ham kuchsiz bo'lib, ojiz bo'lib chiqdi. Ana shu tomonlarni rejissyor rol ijrosida menga singdirishga harakat qildilar. G'oyalarini berib turdilar har bitta repetitsiyada va shunga amal qilishga harakat qildik. Endi kamchiliklarimiz albatta bor. Bu spektakllarimiz o'ynalgan sari, spektakllarimiz tomoshabin bilan muloqot bo'lgan sari menimcha charxlanib boradi degan umiddaman. Zohid akada mana kerak joyida bularni obrazlarda yumor berdilar-da, kerak joyida tomoshabinni o'sha yumor bilan sahnada ushlab turishga harakat qildilar. Zohid aka, balki satira teatrida ishlaganingiz sabablidir. Umuman biz boshqa talqinlarda bu rais obrazini juda qattol, bular aytayaptilar, men chorasizman, hamma menga jahl qiladi, lekin nima choram bor? U yoqda urush ketayotgan bo'lsa, hammani qismati shu bo'lsa degan gaplarni aytadi. Biz umuman boshqa oqsoqol obrazlarda juda ham qattiq qo'l, juda ham nima deydi, o'ta salbiy bo'yoqdagi qahramonni ko'ramiz, lekin bular ham hozir ijrosida bir ilojsiz, chorasiz odamni ko'rdik-da. Umuman balki satira teatrida ishlaganingiz uchun kerakli joylarga yumor qo'shyapsizmi? Umuman yumorlar bor, tomoshabinga yoqadigan bir so'zlar bo'ldi-da. Marhamat, eshitaylik. Qiziqchiligimga tortarman balki. Balki. O'sha bitta so'zni aytganda qanaqadir bilmasam o'sha ohangiga ham bog'liqdir-da, kulgili chiqishligi uchun. Agar uni jiddiy aytsa kulgili bo'lmaydi. Men shu o'sha uchun ham sal ohang berib, sal hazil kulgi bo'lish uchun shunaqa ijro qildim o'sha so'zlarni. Shu taqsirni rolida ozgina ishda bo'lsa, nega kuzatish, nega bir xil bo'lib qoldi? Nega o'zgarmayapti? Muhit keskin, turli sharoit kirib kelyapti. Boshida shuncha tashvish bor. Nega bitta tempo ritm bir xil ohangda? Deydik, bu men shundan boshlamoqchi edim, ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, bu safar sharoitdan kelib chiqib, o'sha siz aytgandek, munosabat o'zgaryapti. Ohang o'zgaryapti. Shuning uchun o'zgarishlar bor, ko'z tegmasin. Endi mana Doniyorni yonlab qo'yay. Doniyor haqiqatdan o'tgan safar aytdim, filmida rejissyorning genialni topilmasi o'sha. Har safar aravada borib kelganda qo'shiq eshitadi. Qo'shiq o'tgan safar aytdim. Filmida qo'shiq orqali ikki qalbni bir-biriga topishtirgan, u rejissyor topgan o'sha yechim topilganda boraveradi, kelaveradi, qo'shiqlarga mahliyo bo'ladi. Undan turib raqsga tushib ketadigan joyi bor, hayajonlanadigan joyi bor. Ko'z ostidan haligi ukasiga, qayniga sezdirmay mehr bilan qaraydigan joy. Kinoda topilganda qo'shiq bilan tug'iladi sevgi. Sekin-sekin ikkinchi kuchi, uchinchi himoya qilgani. Shuncha she'r sal qizimiz to'g'ri aytdi Jamila. Kechikdimi, lekin qidirdik deyapti. To'g'ri qidiribsizlar. Shuning uchun bitta bundan oldin bitta xirgoyi qilibmi, bitta she'r o'qib turganda Jamila bitta eshitib o'tib ketish kerak ekanmi, bitta shtrix kerak ekan. Shtrix kerak. Mana ish qalbini ochish uchun. Endi ana u peshonasidan o'qigan. Sodiq. Haqiqatdan sodiq. Sodiq erkakning g'ururini himoya qilgani, g'urur kerak haqiqatdan. O'tgan safar ham o'sha so'radingiz, oldin qanaqa edi, qani.
o'sha g'urur masalasida ozgina boshqa odam o'ylaydim avval. Boshqa odam. O'sha boshqa odam topilibdi, joyiga tushibdi. Haqiqatan g'urur masalasi. Ona ikki o't o'rtasida qolib ketdi. To'g'ri kimdan so'raydi? Ukasidan so'rayapti. Kimdan so'raydi? Ukasini oborib olib keldi. Oborib olib keldi. Ona halak. Jon bo'lam, aylanay bo'lam, kichkina-ku. Bu nimani tushunadi? Hammasini tushunib turib. Bola tushunib turdi. Tushun. Ana shu joylarida o'sha erkakning g'ururini himoya qilgan. Endi teskari qarab o'tirib qoldik, boshaylanib o'tirib qoldik. Shitta bitta shtrix kerakmiki yana o'sha erkakning g'ururi haqida gapirganda. G'urur haqida. Birdaniga boshaylanib o'tirib qolyapti-da. Ha, bu jarayonni ozgina topadigan tomoshabin maza qil, endi nima bo'lar ekan deyotgan paytda tez yechimga kelib qolyapti. Endi o'ylab ko'rsanglar bo'lar ekan birgalashib. O'zi tajribali aktyor. Boshqa talqinlarda Sodiqni uyiga qaytib kelgani deyarli yo'q ama ko'rsatilmaydi. Shunchaki aytib o'tib ketiladi-da. Bolani tilidan gapiradi. Bola 3-chi planda bo'lsa ham boladan gapiradi. Akam rosa qidirdi, keyin ham qaytib kelmadi. Dedi, 3-chi planda qolib ketadi. Bu safar o'sha shuni aytmoqchi edim. Erkakning g'ururi alohida olib chiqilganligi bu ham bir o'ziga xos topilma va yaxshi aktyor topilibdi. Xudo xolasi bu rol ham joyiga tushadi. Ushbu asar olinganda, ya'ni ish jarayoniga tushilganda rejissyorga shaxsan o'zim iltimos qilganman, chunki bu asarni bir Hidoyatov teatrida ko'rganman. Shu ko'rgan paytim Usmon obraziga mehrim uyg'onganda. Boshqa asarlarda teatrda, o'zimiz teatrda boshqa asarlarda umuman bir xokisor, qanaqadir oddiy rollarni ijro qilgan bo'lsam, bu asarda umuman o'zimni filmga teskari bo'lgan bir obrazni shakllantirishga harakat qildim. Va jarayonda mehnat qildik. Tortishdik, bahs-munozaralar bo'ldi. To'g'risini aytganda shu qanaqadir o'zini nafsi yo'lida otasini mansabidan foydalanib, erkatoy o'g'il, erkatoy farzand bo'lganligi uchun maqsadiga erisha olmadi baribir. Boshqa masalada hamma harakat qilgan narsasiga erishgan, uddalagan, uddasidan chiqqan, lekin mana shu Jamilani ko'nglini olish borasida maqsadiga erisha olmadi. Qolgani shu tomoshabinlarning fikriga bog'liq. Rahmat. Balkim deyapsizlar. Boshida aytdim, hoja aka ham mana boshlovchi ham aytdiki, bu talqin bizga ma'qul bo'ldi deb boshlandi. Chunki biz necha marta ko'rgan bo'lsak, qaysi variantda ko'rgan bo'lsak, o'sha xirsi uchun juda qattiq qo'llik bilan Jamilaga yondashishlarini ko'rganmiz-da turli variantlarda. Sizlar o'sha mentalitetni hisobga olganinglar uchun o'sha sharm hayosiz joylari yo'q, mana qizlar aytdi. O'sha ramziy tomoshabin shuning uchun balki yaxshi ko'rib qoldi, chapak chaldi, yana olqishlamoqchi bo'lib kutib turdi. Parda erta yopilib qoldi menimcha. To'g'risi biz oxirgi davrlarda mana oylarda mana juda bir quvonchli hodisa bo'lyapti. Sababi mana shunaqa kelib spektakl ko'rgandan keyin muhokama, chunki kamchiliklarimiz bilamiz-da, chunki o'zimiz bilmagan holda nimadir kamchilik qilamiz baribir. Xohlaymizmi yo'qmi, o'zimizni haq deb bilamiz. Lekin mana bunaqa muhokamalardan keyin odam o'zini umuman spektaklni bar kamchiligini biladi. Spektakl haqida juda ham bir yaxshi fikrlar bildirildi. Buni sababi bitta narsa deb o'ylayman. Masalan, bu asar boshlanganda oddiy o'zim rolim haqida gapiradigan bo'lsam, ha bo'ldi shu Seyit roli keldi boshlandi, keyin sekin anglash boshlandi. U keyin yuk boshlandi. Rejissyor bilan tortishamiz keyin. Kelamanda, qanaqa bu yangachasini deyman, sal o'zgartiring deyman. Mani aldabalda jo'natib yana o'ylab kelamda, ertalab kelaman, yana o'sha muhokama boshlanadi. Yoki bo'lmasa jamoani o'rtasida masalan chetga jarayon boshlanganda endi bu juda ham yaxshi bo'ldiki, balki o'shani bu mevasimi deb bilaman. Keldik, mana oddiy masalan bugungi reja shu soatdan shu soatgacha shu asarni o'qib chiqishlishi kerak. Buni taqsimot bo'lgandan keyin shunaqa kunlar bo'ldiki, asar o'qilmadi. Faqat muhokama bo'ldi. Tortishuv, kimdir uni yomonlaydi, kimdir buni yaxshilaydi, kimdir haq, kimdir nohaq. O'sha yuqoridan fikr bildirishdi. Kerak emasdir balki, to'g'ri kelmaydi oxiri. Shu narsaga to'xtam bo'ldiki, demak, bu teatr uchun bu asar kerak va
bizler için de şunaki rolleri oynayış. Mesela drama yakımlı oldu oynayış. Bilasizmi, sizni ijroingizdan keyin men nima deb o'yladim? Bu spektakl Jamila bilan Doniyor muhabbatiga emas, balki o'sha bolani qalbini ko'rsatishga qurilgandir degan xulosa ham bo'ldi-da oxirida. Chunki mana shunga asoslar bor-da. Butun voqea o'zi o'sha bolani aytadi-yu, men ovulda Jamilani tushungan yagona odamman deydi-da. Bolani o'zi bilan o'zi kurashlari, ichki tug'yonlari oxirida finalda nuqta qo'ydi deb o'ylayman. Shuning uchun balki bu bola haqidagi spektakldir deb ham o'ylab qoldim-da. Aslida shunday. Aslida shundaymi ustoz? Chunki Chingiz Aytmatovda bola obrazi asardan asarga ko'chib yuradi-da. Aynan kichkina bola, masalan, o'sha Mo'minchol yonidagi bolacha, oq kema asaridagi. Umuman juda ham ko'p, mana sohil bo'ylab chopayotgan olapar asarda ham xuddi o'sha bola bor, ko'chib yuradi. Bola obrazi Chingiz Aytmatovda juda ham qiziq-da. Juda ham bir o'ziga xos obraz hisoblanadi. Mana aytganimdek, o'sha asarlarda bola obrazini ko'rsatganki, bola bilan dunyoni ko'ryapti. Hayotni ko'ryapti, atrofni ko'ryapti. Bolani hali masumda u to'g'risini ko'radi. Bu hali qalbi kirlanmagan bolada. Ana shuning uchun bola obrazi murakkab. Murakkab uni o'ynab ketishi ham mumkin, oddiy bola. Bunu dünyasını, içki dünyanı his kılış başka. O yengesini, içki dünyasını his kıldı. Yani şunu sınırdan itibarlı. Bana bu kızımızın o şenge hareket kıldı, şu içki dünyasını açıp verişki. Lekin hali gittiyiz, otip gitti dedik o bazılar. Bana şunda az günde o şey ahanglar, bu narsalar koşulsa yakışmalardı. Klassik asarlarga, umuman Chingiz Aytmatovmi, Tolstoymi yoki Dostoyevskiy asarlariga qo'l urish hamma rejissyorga ham xos emas. Ya'ni ba'zi rejissyorlar jur'at etib mana shunday katta asarlarni ola olmaydi. Mana shunday katta asarlarni sahnaga qo'ygan taqdirda ham yozuvchining aytmoqchi bo'lgan mohiyatiga yeta olmaydi. Bugun Satira teatrida ijodkorlar mana shu Jamila spektaklining mazmun mohiyatini to'laqonli sahnaga olib chiqqanligidan juda ham xursandmiz. Biz bunday asarlar, bunday yaxshi spektakllar yaralishiga, bunday yaxshi spektakllar tomoshabin qalbini zabt etishiga ishonamiz. Keyingi teatrga, keyingi spektakl muhokamasiga yo'l olamiz. Xayr, salomat bo'ling.